Assalomu alaykum, hurmatli Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, hurmatli Senat raisi Tanzila Norboyeva va respublikamizni qolgan mutasaddi tashkilot rahbarlari. Biz mana bu yerga o'tirib murojaat qabul qilayotganimizning sababi, biz Qashqadaryo viloyati Koson tuman Jizzalik mahallasi fuqarolari nomidan mana shu murojaatni yo'llamoqdamiz. Bizni mahallamizga 1990-yil sobiq SSR davrida qurib berilgan mahalliy stadionimizni bugungi kunda kelib tuman mutasaddilari boshqa fuqarolarga sotib yuborib, mahallamizni yoshlarini, mahallamizni fuqarolarini mana shu stadiondan mahrum etmoqchi bo'lib turishibdi. Shuning uchun biz murojaat qilyapmizki, mana shu stadionimizni mahallamizda qoldirishga bizga amaliy yordam ko'rsatsangiz. Bu stadion 90-yil qurilgan bo'lsa-da, 2016-yil sobiq tuman hokimi Baxtiyor Rajabovning qarori bilan tuman hokimining xotin-qizlar bo'yicha o'sha paytdagi maslahatchisi Aziza Xolmo'minovaga uning eri Sohib Suvonni nomiga rasmiylashtirib berilgan. Lekin shundan buyon ular biron ish qilmasdan, mana bizni orqamizda ko'rinib turgan eski simto'rni ko'tarib qo'yib, buni qurilish bitkarildi, biz shuncha qurilish ish qildik, stadionni ta'mirladik deb soxta hujjatlar bilan boshqa bir fuqaroga sotib yubordi. Bu fuqaro kelib bu yerda uy joy, apteka, magazin qurmoqchi bo'lib, butun mahalla aholisini noroziligiga sababchi bo'lib turibdi. Sizdan iltimos, mana shu holatlarni inobatga olib, tegishli mutasaddi tashkilotlarga topshiriq berib, stadionimizni shu mahalla nomiga qoldirishga amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Mana hozir bu yerda mahallamiz oqsoqollari, faollari, mana yoshlarimiz hammasi shu yerga to'da bo'lib turibdi. Bular ham hozir o'z fikrlarini bildirib o'tishadi. Assalomu alaykum, butun O'zbekiston ahli, Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Mana shu Qashqadaryo viloyati Koson tuman Jizzalik mahallasiga turib, mana shu qurib bitkarilgan stadion eski vaqtdan beri bizlarga, yoshlarimizga mana shu o'yingoh, barcha tadbirlarni o'tkazadigan shunaqa ana narsada bu kerakli joy, kerakli yer. Shu narsani 2016-yil hokim bobomizning qarorlari bilan sohibi Suvonov akani qo'llariga bergan. Bu yerda 4 yil davomida ish ko'rsatib, yoshlarni ish bilan ta'minlab, stadionni qurib bitkarish haqiga to'g'risiga qaror qilib berilgan. Lekin bu 2016-yilda qarori bilan Suvonov akani nomlariga o'tib turib, bu stadion qurib bitkarilmagan. Mana shu setkani imoratni qurib qo'yilgan, bo'ldi. Na bu o'yingoh, hech narsa bo'lmagan, xarobasi chiqyapti, рабочий narsani ketib qurilgan. Keyin bitta inshoot qurib berilgan katta qilib deb kadastr bo'limiga ko'rsatilgan. Kadastr bo'limiga ko'rsatilgan, hech narsa qurilish qilinmagan. Uni ham bizani o'zimiz ta'mirlab, shuvab qo'ydik, xunuk chiqmasligi uchun. Mana shu stadion bo'yicha mahallamiz 3 yildan beri sarson, sargardon sotilib ketyapti. Qo'lma-qo'l, qo'lma-qo'l bo'lib, To'rtinchi odam sotildi. To'rtinchi odamga sotilib ketyapti. Hozir to'rtinchi odamga turgan turishiga ham yana u odamlar qurilish qilaman, har xil inshoot quraman, apteka quraman yoki парник qilaman deganiga biz xalqimiz, mahallamiz bir bo'lib qo'ymay qarshilik ko'rsatib kelmoqdamiz. Prezident bobo, sizni qaroringiz bilan mana shu har bir mahallaga sport maydonchasi, bolalar maydonchasi va yashil hududlar barpo qilinsin, stadionlar tadbirkorlardan qaytarib olib, o'z hududiga qaytarilsin deganingiz uchun biz sizga ishongan holda mana shuncha mahallamiz oqsoqollari yig'ilib turibdi. Mana shu Koson tumanimizda o'zidan ham nechta-nechta chempionlar kelib chiqyapti, qanchadan qancha futbolistlar. Mana shu mahallamiz o'zidan, masalan, nechta-nechta chempionlar chiqib, chet ellarga birinchi o'rinlarni olib kelyapti. Jahon chempionatlariga borib yoshlarimiz mana shu turnirlarga qatnashib kelyapti. Mana shu bo'yicha mana shu yoshlar, yosh kattalar, oqsoqollar yig'ilganmiz, mana so'zni bu yoqdan Olma aka beramiz, Olma aka o'zlari yana qo'shimcha qilib ketadilar. Bizani o'z mahallamiz stadion joyi qolsin. Bizga boshqa stadion ber demaymiz biz. Mana shuni qaytarib O'zimiz joyimiz qolsin, kerak bo'ldi. Boshqa stadion kerak emas bizga. Qaysini gapirsa Qurib bersin demayapmiz. O'zimiz qilamiz qurganini. Amaliy yordam beringlar shuning uchun. Boshqa tumanlardan ham kelib, shu yerga mana sport, mana shu sport zalga, ichkari sport zalga shug'ullangan bilan mana shu stadionga shug'ullanadi. Kasbi tumanidan, Muborak tumanidan kelib shu yerga, shu zalga ana o'qiydi. 10 tadan ziyod chempioni chiqqan o'zimiz Mana mahallamizda o'zida. O'zbekiston chempioni chiqdi. Osiyo chempioni to'qqizta, chiqdi. Osiyo chempioni 4 ta chiqdi. Mana shu stadionga тренировка qilib, shu yerdan chiqyapti. Shunga Shunga amaliy amaliy yordam yordam qilinglar. yordam qilib shu 5 ta 6 ta mahallani yoshlari to'liq shu yerga shug'ullanadi. Hozir qayoqqa chiqib ketish kerak yoshlar? Shunga yordam berishingizni so'raymiz. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentga murojaat qilamiz. Endi bu tuman, viloyat, xo'sh, oliy sudlar hech qaysidan bitmadi. Senatgacha yozdik, xat bilan murojaat qildik. Foyda qilmadi. Endi hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga murojaat qilamiz. Mana shu stadion endi ota-bobomiz o'ynab kelgan stadion. Endi bilishim, bobomlar gapirib beraydi, ancha bo'lgan buni qurilganiga, bobomlar yurgan 90-yil, mana yoshi kattalar biladi, qurilgan ekan. Otamiz o'ynadi, bobomiz, amakimiz, amakivachchamiz, o'zimiz. Endi yoshlarimiz o'ynashi uchun stadionni qoldirishga harakat qilyapmiz. Bu stadion endi 2022-yildan beri shu stadion mojarosi bo'lib kelyapti. 3 ta tadbirkorni qo'lidan o'tdi stadion sotilib sotilib. To'g'ri, endi tadbirkorlikka qarshi qila olmaymiz, lekin tadbirkorlik qilish uchun промный zona berilgan. Stadion sotib, oldi sotdi qilinib, tadbirkorlik qilinsin deyilgan joy yo'q. Tashlandiq joy deyilyapti. Hech qanaqa tashlandiq joy emas. Mana ko'rishingiz ham mumkin, ворота lari, maydoni hammasi tabiiy holatga turibdi. Bu endi mahallamizdan sport sohasiga gapirsak, shu stadionga o'ynab, shug'ullanib, o'rinlar ham bo'lyapti результат. Mana Soyib aka Qurbonov jahon chempionati qatnashchisi, olimpiada qatnashchisi. Qurbonov Bahrom bor ukamiz, u ham yaqindagi yoshlarimizdan Savdullo Ravshanov jahon chempionati 3-o'rin, Osiyo chempionati 2 marta 1-o'rin. G'aybullayev Quvonchbek bor, Osiyo chempioni. Sizni 5 tashabbusingiz bo'yicha o'rin oldi ana shu O'rta Osiyoga. Bu uchun bizaga Strokmart maydonchasi подарка qilindi, qurib berildi. Endi shu mahallamiz yoshlari uchun, biza o'zimiz uchun jon kuydirayotganimiz yo'q. Kelajak sport yo'nalishiga yo'naltirish. Bu siz chiqarayotgan qarorlar ham bo'yicha ham ko'tarilyapmiz, foyda qilmayapti. Mana 2024-yil chiqargan qarorlaringiz bor. Har bitta mahallaga bittadan sport inshooti yaratilsin degansiz. Shu qarorlar bilan ham ko'tarilyapmiz, hech qayer eshitmayapti ham, tinglamayapti ham. Xo'p qilamiz, xo'p qilamiz deb 3 yildan beri surishma bilan kelyapti. Tadbirkorlar bilan tortishuv bo'lyapti. Bizani endi har xil vaziyatlarga boryapmiz. Bu katta mahalla, bitta mahallaga emas, to'rtta mahallaga tegishli bo'lgan sport maydoni. Istiqbol, Yangiobod, Jizzalik, Quybog', Bog'i Shamol mahallalariga tegishli bo'lgan stadion. Bitta shu maydonimiz qolgan, boshqa maydonimiz yo'q. Bu yer tashlandiq joy emas, tashlandiq joy deb faqat fikrlar buzilyapti. Tadbirkorlikda tadbirkorga промный zona berilgan, o'sha yerdan qilyapsan. Qarshi emas biza hech qanday. Lekin stadionimiz kerak, yoshlarimiz kelajagimiz uchun. Siz shu narsa uchun juda ham jon kuydiryapsiz. Men sizni hamma sport sohasidagi gapirgan video selektorlaringizgacha bilaman. Mana yaqinda Senatga chiqdik Tanzala Norboyevnaga. U kishi ham mana shu stadion haqida gapirib o'tildi. Arizamizga 4-ga xabar nima bo'lishi kerak edi. Natijali ответ bo'lishi kerak edi, bo'lmadi. Shunga endi oxirgi murojaatimizni sizga qilamiz. Sizdan boshqasi bitkaza olmayapti. 3 yildan beri mojaro bilan kelyapti shu stadion. Sizdan iltimos qilamiz. Bu yoshlar uchun, bizlar o'zimizni kissamizni qappaytirib tadbirkorlarday oldi sotdi qilish uchun emas. Qaytib olishga yordam berishlarini so'raymiz. Ha, shuncha bolalar quruqqa o'ynab yuribdi. Stadion stadionday bo'lishi kerak. Yoshlarimiz bu yerga jismoniy tarbiyalar bilan shug'ullanib, respublika, chet ellarga chiqib, chempionliklarni yutib kelishi kerak. Yoshlarimizni yerini o'ziga qaytarib olishga yordam berishingizni mingdan ming iltimos qilib so'raymiz. Biz Jizzalik mahallasi fuqarolari. Qilingan, qayta rekonstruksiya qilingan ish mana shu. Mana shunday qarovsiz holatga kelgan. Mana yoshlarga boshqa o'yingoh yo'q. Mana tadbirkorni qilgan ishi mana shu. Антикоррупция.